وبعد هذا النظم وهو الأصغر في الفقه سهل واضح ميسر، فاحفظه يا بني واحفظيه بنيتي ولتفهم ما فيه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تيمم بابك كي نيدك. التيمم هو لغة وشرعا. تيمم lug'at va shariatda nima ma'noni bildiradi? Tayammum lug'atan al-qasdu al-irada. Tayammumni lug'aviy ma'nosi qasd qilish va iroda qilish degan ma'noni bildiradi. Ya'ni to'rpoqni qasd qilish masalan. Shar'iy ma'nosi to'rpoqni yoki yer jinsidan bo'lgan narsani. Yer jinsi deganda to'rpoqdan boshqa narsalar ham, masalan toshlar, qum, shunaqa narsalar yer jinsidan bo'lgan narsani tahorat niyati bilan ikkita tahoratsizlikni ketkazishlik uchun xos bir ravishda ishlatishlik. Ya'ni ikkita tahoratsizlikni ketkazish degandan birinchi kichkina tahorat, katta tahoratni nazarga tutilgan. Ya'ni kichkina tahorat nima? Tahorat qilish. Katta tahoratsizlik bu g'usl, junublik. Junublikni ketkazishlik uchun yoki tahoratsizlikni ketkazish uchun yerni jinsidan bo'lgan biror narsani ishlatishlik. Ya'ni tayammumni ikkita narsa uchun ishlatarkan, inson o'zidagi tahorati bo'lmasa tahoratsizlikni ketkazish uchun yoki junub bo'lsa yuvinishning o'rniga ishlatiladi agar suv topilmasa. Wal aslu fi zalik qawluhu ta'ala. Asl degani dalil degan ma'noni bildiradi. Bu narsaga dalil Alloh taoloning shu so'ziki, "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Agar suv topmasanglar pokiza to'rpoqga tayammum qilinglar yoki bo'lsam pokiza to'rpoqni qasd qilinglar va o'sha pokiza to'rpoq bilan famsahu bi wujuhikum va aydikum min o'sha to'rpoq bilan yuzinglarni va qo'llaringni silanglar deyapti. Xo'p, endi tahorati yo'q odamga tayammum qachon joiz bo'ladi? Agar tahorati yo'q odam suv topmasa, u safarda bo'lsa, ya'ni musofir bo'lsa, yo shaharning tashqarisida bo'lsa, ya'ni safarda bo'lsa degani safar masofasida bo'lsa, yoki safar masofasi emas, shaharning tashqarisi. Safar masofasi qancha? 85 km. Ya'ni bu odam o'zining shahardan uzoqlashdi, 40 km masalan, 50 km. Lekin qasr masofasi emas. Suv topolmadi, nima qiladi? U bilan suvning o'rtasida 1 mil bo'lsa, 1 mil ya'ni 1,5 km. Shunchalik masofa yo ko'proq bo'lsa, shunda tahoratsizlikni ketkazish uchun tayammum qiladi. Bu holatda endi tahoratsizlikni ketkazish uchun tayammum qiladi. O'sha bilan piyoda odamga juda uzoq masofa hisoblanadi-da, sahroda masalan, suv topilishi qiyin. Bo'lsa ham 1 mil, ya'ni 1,5 km uzoqda bo'lishi mumkin bo'lsa ham. O'shanday holatda tayammum qilib namoz o'qiydi. Xo'p, agar suv bo'lsa-yu, lekin o'zi kasal bo'lsa, tayammum qilsa bo'ladimi? Ha, agar kasal odam suvni ishlatadigan bo'lsa, kasali kuchayib ketishidan qo'rqsa, yoki junub kishi suvni, sovuq suvni ishlatadigan bo'lsa, shu sovuqdan o'lib qolishdan yoki kasal bo'lib qolishdan qo'rqsa, shu paytda yana suvni istadigan narsa ham topmasa, yana suvni istadigan olov biror narsa idish yo topolmasa, suv ishlatsa kasal bo'lib qoladigan juda qor masalan iloji yo'q. O'shanday paytda tayammum qilib namoz o'qiydi. Xo'p, tayammumni qanday qiladi? Tayammumni qilishda birinchi narsa o'sha kichkina tahoratsizlik yoki katta tahoratsizlik bo'lsin, niyat qiladi ketkazishni. Kichkina tahoratsizlik oddiy tahorat, katta tahoratsizlik ya'ni junublik. Junublikni ketkazishni niyat qilib, qaysisini bo'lsa ham niyat qiladi birinchisi. Yoki avyan yo istibahati sala yoki namozni o'qish menga muboh bo'lsin deb niyat qiladi-da. So'ng ikki qo'lini yerga uradi va ikki qo'lini yerga urib, o'sha ikki qo'li bilan yuzining hammasiga silab chiqadi. Mustawiban degani komil hammasin degan. Shunday darajadagi yuzidan biror bir tuk qolmasdan albatta o'sha ikki qo'li o'tgan bo'lishi kerak. So'ngra ikki qo'li bilan yana yerni ikkinchi marta urib, o'ng qo'liga masq qiladi, yana silaydi. O'ng qo'lni silaganda ham o'ng qo'lini chap qo'li bilan masq qiladi.
qanday boshlaydi? Barmoqni uchidan boshlaydi. Uchidan boshlaydi, to tirsakkacha boradi, yana qaytarib keladi. Masalan, bunda nima qilib qaytarib keladi. Va so'ng chap qo'lni o'ng qo'l bilan o'sha barmoqni uchidan boshlab, yana qaytarib olib keladi. Hatto tirsaklarini ham hammasini silab chiqish kerak. Ya'ni tirsakkacha degani, ya'ni tirsakni ham qo'shib silashlik kerak bo'ladi, tayammum qilish kerak bo'ladi. Xo'p, endi savol. Bu tayammum katta tahoratsizlik uchun, ya'ni junublik uchunmi yoki oddiy tahorati yo'q odam ham qiladimi? Bu tayammumni surati hozir aytganimiz, bu oddiy tahorat qiladigan kishi ham xuddi shunday tayammum qiladi. Junub bo'lib qolgan odam ham tayammum qilsa, mana shunday tayammum qiladi. Tayammumda hech qanday farq yo'q. Junub odam ham xuddi shunday tayammum qiladi. Xo'p, endi tayammum qiladigan bo'lsa, nima narsalardan tayammum qilsa bo'ladi? Nima narsalar bilan tayammum qilish mumkin? Tayammumni pokiza torpoq bilan qilsa joiz. Va xuddi shunday yana yerni jinsidan bo'lgan har qanday narsa bilan tayammum qilsa bo'ladi. Masalan, torpoqdan tashqari chang, qumlar, yoki bo'lmasam yerdan chiqadigan deyiliki albastr, yoki sement albastr, yoki tosh, hatto silov bo'lsa ham, agar g'ubori bo'lsa, o'sha toshni ustiga qilsa ham bo'ladi. Va surma, bu ham yerning jinsidan, shunaqa narsalardan tayammum, shu narsa bilan tayammum qilsa bo'ladi. Va lekin mana bu narsalar, aytgan narsalarimiz hammasi pok bo'lishligi shart qilingan. Endi bu Abu Hanifa Muhammad rahimahullohda shunday. Lekin Abu Yusuf rahimahulloh aytgan ekanlarki, faqat torpoqdan va kichkina toshlardan qiladi degan ekanlar. Yani torpoq yoki kichkina toshlardan tahorat qilsa bo'ladi. Lekin sharti albatta bu torpoq va mana shu qum pok bo'lishligi kerak. Xo'p, endi yana bitta savol tug'iladi. Agar bir uyni buzilsa, uyni mesela buzulgan paytda uy yerga tushdi, chang tozon ko'tarildi. Yoki bo'lmasam deyilki bir qattiq shamol bo'ldida chang tozon ko'tarildi. Haligi bir odamni yuzi torpog'ini, yuzi qo'llarini, hamma badanini chang qilib yubordi. Mana shu bilan tayammum hosil bo'ladimi, namoz o'qisa bo'ladimi? Yana shamol bo'ldi-yu, haligi odamni hamma butun badani torpoq bo'lib ketdi. Shu tayammumni joyiga o'tadimi? Yo'q, o'tmaydi. Nima uchun? Chunki u tayammumda niyat farz. Bu kishi hali niyat qilmagan edi. Butun badani chang bo'lsa ham, torpoq bo'lsa ham, lekin niyat bo'lmaganligi uchun tayammumga o'tmaydi. Ammo bir kishi g'uslni niyat qilmasa, junublikdan g'uslni niyat qilmadi-yu, hatto xayolida ham yo'q edi junub bo'lgani. O'zini suvga tashladi. Suvga tashlab bir cho'milib chiqdi. Junublikdan qutuladi, ya'ni poklangan bo'ladi. Hatto niyat qilmagan bo'lsa ham. Nima uchun tayammumda bunday-yu, niyat qilmagan bo'lsa o'tmaydi, g'uslda o'tadi desa? Chunki g'uslda niyat qilishlik farz emas, sunnat bu. Va ammo tayammumda niyat qilish esa farz. O'shaning uchun niyat qilmagan uchun butun badani chang torpoq bo'lsa ham tayammumga o'tmaydi. Ammo g'uslda o'zini hatto junubligini bilmasa ham shunday cho'milib chiqqan bo'lsa tozalangan bo'ladi. Ikkinchi marta cho'milish shart emas. Xuddi shunday bir odamga butun badaniga yomg'ir tegib, hatto tahorat a'zolaridan ham hamma joydan suvlar oqdi. Va keyin shu odam suv yomg'ir yog'ayotgan paytda nima qo'lini boshiga ham silab qo'ydi. Shu narsa tahoratga o'tadimi? Tahoratga niyat qilmagan bo'lsa ham, ha, o'tadi. Chunki tahorat a'zolari hammasi yuvildi va boshqa a'zolar ham yuvildi. Shuning uchun bu tahoratga o'tadi. Chunki tahorat bilan g'uslda niyat qilishlik farz emas, sunnat. O'sha hatto bir odam niyatsiz ham tahorat qilib qo'ygan bo'lsa, yuvingan bo'lsa, o'sha tahoratni g'uslga o'tadi. Bir kishi tayammum qilsa, shu tayammumni farz namozlarga deb tayammum qildi, nafl ham o'qisa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ha, agar farz namozga deb tayammum qilgan bo'lsa, xohlagancha farz ham, nafl ham o'qiyveradi. Xuddi junub odam yuvingandan keyin, tahorati yo'q odam tahorat qilgandan keyin shu farz nafllar o'qir edi-ku. Xuddi shunday tayammumdan keyin ham xohlagancha farz nafllar o'qiyveradi. Va bu suv bilan hosil bo'ladigan tahorat bilan
Bu tayammumdan hiç qanday farqi yo'q. O'shaning uchun tayammum qilgandan keyin xuddi tahorat qilgandek hukmda bo'ladi-da, Qur'onni ushlash, masjidga kirish, Qur'on tilovat qilish va Ka'bani tavof qilishlik ham mumkin bo'ladi. Xo'p, soppa-soq va muqim, ya'ni o'zining shahrida yashaydigan odam ba'zi holatlarda tayammum qilsa bo'ladimi? Ha, soppa-soq o'zining shahrida yashaydigan odam suv bo'lsa ham, suvga tahorat qilishga qodir bo'lsa ham tayammum qilsa bo'ladi. Bir holatdagi agar janoza kelib qolsa. Janoza bo'lib qoldi, tahorat qilaman desa janozadan kech qoladi. Shu paytda tayammum qilib janozaga kiradi. Lekin sharti o'sha janozaning egasi bu kishi bo'lmasa. Ya'ni janozaning egasiga mumkin emas, imomga mumkin emas. Chunki janozasining egasi uchun odamlar kutadi. Yoki imom uchun odamlar janozani kutib turadi. Ammo janozani egasi emas yoki imom emas, odamlar uni kutmaydi, janozadan kech qoladi. Shuning uchun tahorat qilib shunday janozaga qo'shilsa bo'ladi. Agar bir kishi hayit namoziga hozir bo'ldi, tahorati yo'q ekan. Agar tahorat qiladigan bo'lsa, hayitdan kech qoladi. Nima qiladi? Xuddi shunday hayit namoziga kelgan, tahorat qiladigan bo'lsa, hayit namozi o'tib ketishdan qo'rqsa, u odam tayammum qilib, imom bilan birga hayit namozini o'qiydi. Endi yana bitta savol. Bir kishi jumaga hozir bo'ldi, tahorati yo'q ekan va tahorat bilan mashg'ul bo'lsa, juma o'tib ketishdan qo'rqayapti. Shunda tayammum qilsa bo'ladimi? Yo'q, tayammum bo'lmaydi. Albatta tahorat qilishlik kerak. Agar jumaga ulgursa, imom bilan namoz o'qishga jumani o'qiydi. Agar jumadan kech qolsa, peshin o'qiydi. Nimaga endi masalan hayit namozlariga kech qolishdan qo'rqsa tayammum bo'ladi yo janozaga? Chunki bularning badal o'rni yo'q. U ketdi, uni qazosi yo'q. Ammo jumaniki agar ulgura olmasa peshinda o'qiydi. Uni o'rniga boshqa namoz bor. O'shaning uchun jumaga mumkin emas, janozaga yoki bo'lmasam deylik hayit namoziga tahorat qilaman desa kech qolishdan qo'rqsa tayammum qilib ham o'qisa bo'ladi. Savol. Agar vaqt qisqa, tahorat qiladigan bo'lsa, namoz vaqti o'tib ketadi. Masalan, bir odam quyosh chiqishdan ozgina oldin uyg'ondi. Endi tahorat qilib namoz o'qishlikka vaqt yetmaydi. Shu vaqtda darhol tayammum qilib o'qisa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, tayammum qilishi mumkin emas. Balki tahorat qilishlik kerak. Hatto agar o'sha quyosh chiqishdan ozgina oldin uyg'ongan ekan, junub bo'lib qolgan bo'lsa, yuvinishlik kerak. Quyosh chiqqandan keyin namozni o'qib oladi. Quyosh chiqib bir nayza ko'tarilgandan keyin. Chunki vaqtning qisqa bo'lishligi bu uzr hisoblanmaydi tayammum qilishlik uchun. Ya'ni tayammum qilishligi bu uzr deyilmaydi vaqt qisqa bo'lganligi. Xo'p, endi yana bitta savol. Bir odam suv topolmadi, lekin namozi oxiriga vaqtigacha suv topib olishlik ehtimoli bor. Shu paytda suvni topishlikni kutib namozni kechiktirishligi vojibmi? Yo'q. Endi suv topilib qoladi deb namozni kechiktirish vojib emas. Balki namozni bosh suv topiladigan vaqtga kechiktirganligi mustahab. Agar topilsa tahorat qiladi. Topilmasa tayammum qilib namoz o'qiyveradi. Musofir kishi uyida suv qolganini esdan chiqarib qo'yibdi. Masalan, musofir kishi safarga chiqdi-yu, mashinada suv qolgan edi, esdan chiqib ketibdi-da. O'zi qo'ygan yo birorta qo'yib qo'ygan, esdan chiqib ketgan. Keyin tayammum qilib namoz o'qib bo'ldi. Va so'ng namozdan keyin hali namozi vaqti chiqib ketmagan, qazo bo'lmagan edi, mashinada suv borligi esiga tushib qoldi. Endi nima qiladi? Namozini qayta o'qib oladimi? Yo'q, qaytib o'qimaydi. Abu Hanifa Muhammad rahimallohdan. Abu Yusuf qaytib o'qiladi degan ekan, lekin Abu Hanifa bilan Muhammad rahimallohga qaytib o'qilmaydi, chunki o'qildi bo'ldi, tamom. O'sha bu torpog'am suvni o'rinda edi, u esdan chiqib qo'yganligi uchun, esdan chiqib ketganligi uchun go'yoki topmagan odamday bo'ldi deydilar. Bir odam safarda edi, suv yo'q. Endi o'sha safarda yurgan odam suvni izlashligi vojibmi unga? Masalan, bir sahroga tushdi, suv yo'q. Endi suvni izlash u odamga vojib bo'ladimi, hamma joyda izlab yurish? Yo'q, talab qilish nima
unga vojib emas. Agar ko'proq gumonida shu yerda suv topilmaydi degan gumon kelgan bo'lsa, uni izlashlik, suvni izlashlik vojib emas. Lekin ko'proq gumonida shu suv topilib qolsa kerak, mana bu joylarda bo'lib qolsa kerak degan ko'proq gumon bo'lsa, bunda tayammum qilish joiz emas. Talab qilishlik kerak, topilmasa keyin nima tayammum qiladi. Albatta izlash kerak bo'ladi. Agar gumonida shu topilib qolish mumkin degan gumon topilsa qalbida, albatta izlash kerak. Lekin topib qolishi gumon qilinmagan bo'lsa, izlash ham shart emas. Agar o'zida suv yo'q, lekin sherigida suv bor. Tayammumni oldin sherigidan shuni suv berib turing deb aytadimi? Ha, sherigidan shu suvni so'raydi. Agar bermasa, pulni qiymatini berib ham oladi. Agar unda bermasa, ozgina odamlar nazarda qimmat deb aytilsa ham, o'sha pulni berib, nima tahorat qilishligi kerak. Ya'ni pulni sotib olishligi kerak. Suv yo'q, faqat magazinda suv turibdi. Shunda nima qiladi? Borib pulni berib, o'sha suvni sotib oladi. Ozgina boshqa joydan qimmat bo'lsa ham, lekin puli bo'lsa, bu odam tayammum qilmasdan magazindan suvni sotib olib, tahorat qilishligi kerak. Xo'p, endi tayammumni buzadigan narsaga keldik. Nima narsalar tayammumni buzadi? O'sha tahoratni buzadigan har qanday narsa tayammumni ham buzadi. Chunki tayammum tahoratning o'rnida turgan narsa. Va xuddi shunday, masalan, g'uslni vojib qiladigan har qanday narsa tayammumni ham vojib qiladi. Lekin tayammumni yana bundan oshiqcha buzadigan narsalardan bittasi suv topilib qolsa tayammum buziladi. Yoki kasal odam suv ishlatishlikka qodir bo'lsa, unda ham tayammum buziladi, tayammum qilishligi mumkin emas. Xo'p, endi al-mashu al-ghuffayn wal-jabira. Ghuffayn degani mahsa, mahsaning ustiga ya jabira degani bu gips, lata. Mahsa yoki gipslar, latalarning ustiga mahs tortishlik hukmi. Hal li ghusli rijlayni fil wudu'i badal. Tahoratda ikki oyoqni yuvishlikning o'rniga yana boshqa bir badil narsa o'rniga boshqa narsa bormi? Bir odam tahoratda ikki oyoqni yuvmasa, uning o'rniga nima qilishlik kerak? Ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mahslarni ustiga mas tortishlik sobit bo'lgan. Yuvishlikning o'rniga mas tortishlik ham kelgan sahih hadislarda. Bu mas tortish, oyoqqa mas tortishlik joiz bo'lishi uchun biror bir sharti ham bormi? Ha, bu mahsining ustiga mas tortishlik uchun o'sha mahsini pok holatda kiygan bo'lishligi shart qilinadi. Ya'ni poklikdan maqsad tahorat. Tahorat qilib olib, keyin kiygan bo'lsak, mas torta oladi. Xo'p, endi mas tortib yuribdi. Uning bir vaqti ham bormi? Qachongacha mas tortishi mumkin? Agar ikki mahsini tahorat qilib kiygan bo'lsa, so'ngra tahoratini sindirgan bo'lsa, mumkin odam bir kechagi kunduz mas tortishligi mumkin. Qaysi vaqtdan boshlab? Tahorat sindirgan vaqtdan boshlab. Masalan, bir odam deylik, bomdoddan keyin mas kiydi. Tahoratini sindirmadi, borib peshindan keyin sindirdi. Endi o'sha peshindan to narigi kunni peshingacha mas tortishligi mumkin. Tahorat singan vaqtdan e'tiboran. Ammo agar musofir bo'lsa, kechagi kunda 3 kechagi kunduz mas tortishligi mumkin. Qachon mana shu muddatda tahorat oladigan bo'lsa, nima mahsga mas tortadi. Safarda bo'lsin yoki Hazar shaharda bo'lsin, farqi yo'q. Agar musofir bo'lsa, mas tortib yuraveradi. Endi bir kechagi kunduz deb aytdik muqim odamga, ya'ni shaharda safar qilmagan odamga. Safardagi musofirga esa 3 kechayu kunduz dedik. Endi bu qachondan e'tibor qilinadi? Kiygan vaqtdanmi yoki tahorat sindirilgan vaqtdanmi? Bu yerda bu muddat o'sha tahorat bilan kiygandan keyin o'sha tahoratni sindirgan vaqtdan boshlanadi. Masalan, deylik, ertalab kiygan, peshindan keyin tahorat sindirdimi? Endi mahsmar nimasi peshindan keyin boshlanadi, ertaga peshingacha masalan. İkkita mahsini tahorat bilan kiygan edi. So'ngra quyosh botayotgan paytda tahorati sindi. Bunga keyin o'sha quyosh bugun masalan quyosh botayotgan paytda singan bo'lsa, kelasi kuni quyosh botadigan vaqtgacha
mas tortishlik joiz agar bu odam muqim bo'lsa. Endi bu masni musofirga nima qiling o'lchang. Masalan musofir odam deyilki asr namozidan keyin mas kiydi, borib xuftondan keyin singan bo'lsa, o'sha xuftondan boshlab 3 kungacha mas tortishligi mumkin. Xo'p, ikkita mahsiga mas tortishlik va g'usl farz bo'lgan odamga ham mumkinmi? Bir odam junub bo'lib qoldi. O'sha odam ham hamma joyini yuvib, mahsiga faqat mas tortib qo'ysa bo'ladimi, yo'qmi? Yo'q. Bu odam junub odam mahsiga mas tortishligi mumkin emas, balki unga o'sha ikki oyog'ini boshqa badanlari bilan qo'shilib yuvishligi farz bo'ladi. Savol: agar mahsining teshigi bo'lsa, tortib mas tortib bo'ladimi? Agar mahsining teshigi ko'p bo'lsa, shuncha darajadagi 3 ta barmoq, ya'ni kichkina oyoqda barmoqlardan 3 ta barmoq miqdori ko'rinib qolsa, unga mas tortishlik mumkin emas. Agar bundan oz bo'ladigan bo'lsa, mas tortishlik mumkin. Ya'ni bitta oyoqda 3 ta barmoq sig'adigan darajada katta teshik bo'lmasligi kerak ekan. Endi savol, mana bu teshiklarni, bu miqdor teshiklardan bu daraja faqat bitta mahsigami yoki ikkita mahsigami? Biz aytyapmiz-ku, mana masalan 3 ta barmoq sig'adigan darajada katta teshik bo'lmasligi kerak. 3 ta barmoq sig'adigan mahsa bitta mahsida bo'lish kerakmi yoki ikkita mahsiga yig'ib ikkita mahsiniki bo'lish kerakmi? Bunda har bitta mahsa alohida hukm bo'ladi. Ya'ni mana bu mahsiga 3 barmoq tiqadigan bo'lsa, ke 3 barmoqlikcha joy teshik bo'lsa mumkin emas. Xuddi shunday nargisda ham shunday bo'lsa mumkin emas albatta. Xo'p, endi mashni qanday tortadi? Bir kishi mahsi kiydi. Endi qanaqa qilib tortadi desa, mahsining ustiga barmoqlarini ho'l qilib ikkita barmoqni, so'ngra o'shani mahsini masalan kiygan bo'lsa, uchidan boshlab turib tortadi. Qayergacha tortadi? To oshig'igacha tortadi mahsini. Endi to oshig'igacha tortib boradi. Bu mashni nima narsa buzadi? Mashni buzadigan narsa, tahoratni sindiradigan har qanday narsa mashni ham sindiradi, buzadi. Va xuddi shunday yana bunga qo'shimcha mahsi yechilgandan keyin ham mahsi buziladi, mas tortishlik buziladi. Va muddat o'tib ketsa ham buziladi. Masalan, deylikki, bugun peshinda tahorat qilgan edi, ertaga peshingacha edi mumkin. O'shani o'tib ketdim, mas ham buzilib qoladi. Agar muddat o'tdi va mahsini bittasini yechib tashladi yo ikkitasini, lekin tahorat sindiriladigan biror narsa topilmadi, ya'ni tahorati bor, faqat mahsini yechib olgan, nima qiladi bunda? Bu suratda ikkita oyog'ini yuvib qo'yadi, xolos, va namoz o'qiyveradi. Va tahoratning qolganini qilish shart emas, chunki qolgan bo'zolarda tahorat bor, faqatgina mahsida tahorat yo'q edi, yechish bilan unga yuvishlik shart bo'ladi, agar o'sha bilan namoz o'qimoqchi bo'lsa. Xo'p, muqim odam bir kechayu kunduz, musofir 3 kechayu kunduz mas tortadi deyilgan edi. Xo'p, endi musofir odam 3 kechayu kunduz tortish kerak edi, uyga kelib muqim bo'lib qolsa, nima bo'ladi hukm? Yoki muqim turgan odam mas tortayotgandi, keyin safarga chiqib ketdi, nima bo'ladi? Endi aytayaptilarki, kimki masni safarda boshlagan bo'lsa, so'ngra kelib uyga kelib muqim bo'lib qoldi, muqim bo'ldimi, muqimning hukmini olib bir kecha kunduz mas tortadi 24 soatgacha. Va undan keyin bir kecha kunduzdan keyin albatta mahsini yechishlik kerak. Agar u musofir odam muqim bo'lgandan keyin o'sha oz turgan bo'lsa, masalan bir kecha kunduzga yetmagan vaqtda tursa, to' bir kecha kunduzgacha mas torta oladi. Ya'ni 24 soat torta oladi mahsini. Endi bitta odam muqim bo'lib mas tortib turgan edi, safarga chiqib ketdi, hali bir kun to'lmasdan, bir kecha kunduz to'lmasdan. U nima qiladi? U musofirni masini tortadi, yana 2 kun qo'shimcha mas tortadi, chunki musofir hukmida bo'ldi. Musofir odam shaharga kelsa, o'zini uyiga muqimni hukmida bo'lib qolar ekan. Endi jurmuq deydi, etik. Etikni kiygan odam to'g'risida nima deysiz? Ba'zilar bor, yoki kavush. Mahsining ustidan kavush kiyadi. Shunda ham mahsiga ham kavushga birdaniga mas tortsa bo'ladimi? Ha, agar o'sha ikkovini ham mahsini ham kavushni ham tahorat sindirishdan oldin kiygan bo'lsa, ikkovining ham ustidan birdaniga bir mas tortib olsa bo'lar ekan.
Xo'p, endi naskiga, paypoqqa mas tortishlikning hukmi nima? Paypoqqa mas tortishlik mumkin emas mazhabda. Faqat qachon mumkin bo'ladi? Agar ikkovga ham paypoqlar jild, ya'ni nima terilangan bo'lsa, ya'ni terisi bor paypoqlar bo'lsa bo'ladi degan ekan Abu Yusuf bilan Muhammad rahimulloh. Abu Hanifa bilan Muhammad rahimulloh aytganlarki, paypoqning shartida shunday shart bor: qalin bo'lishlik kerak va terilik bo'lishlik kerak deydi. Ammo Abu Yusuf aytadilarki, qalin bo'lsa bo'ldi, teri bo'lishligi tagi terilik paypoq bo'lishligi shart qilinmaydi degan ekanlar. Ya'ni qalin bo'lsa bo'ldi. Qalinni darajasi qancha? Ya'ni qancha paypoq qalin deyiladi, undan pasi parash yupqa deyiladi. Qalinni o'sha chegarasi shundayki, barmoq ko'rinmaydigan darajada bo'lsa qalin deb aytilar ekan. Ikkita mahsidan boshqa narsalarga ham mas tortsa bo'ladimi? Ha, sallaga ham mas tortsa bo'ladi. Yoki bir jarohatning ustiga bog'langan lattaga ham mas tortsa bo'ladi. Yoki singan a'zosi bo'lsa, o'shani masalan gips qilib qo'ygan bo'lsa, davolanish zarur bo'lganligi uchun uning ustidan o'sha hamma joyini yuvatdi, o'sha joyini masalan qo'l singan bo'lsa, qo'lini de silab qo'yadi mas tortib. Agar yuvishlik mumkin bo'lmasa. Xuddi shunday singan qo'l yoki oyoq singan bo'lsa, mas tortib qo'yadi tahorat a'zolari bo'lsa. Xo'p, masni o'sha latta o'ralgan jarohatga o'ralgan latta yoki gipslarni ustiga mas tortishlik uchun o'sha gipsdan oldin yoki jarohatni latta bog'lashdan oldin u odam tahorat bo'lishligi shart qilinadimi? Yo'q, bu shart qilinmaydi. Demak, bir odam deyiladiki, qo'lini gips qildi, tahorati yo'q edi. O'sha nima keyin so'ng tahorat qilayotganda nima qiladi? Mas tortib qo'yadi. Bu xuddi mahsini mas tortish uchun tahorat bilan kiyishlik kerak edi-yu. Bu gipslarda jarohatlarga bog'langan latalarda tahorat shart qilinmas ekan. Bir odam o'sha lattani yechib tashladi. Jarohati tuzalgandan keyin unga yana mas tortishlik mumkinmi? Yo'q. Bunda jarohatlarni nima qilgandan keyin mas tortishlik mumkin emas. Bu paytda chunki jarohatlar ketdi, ustiga mas tortishlik mumkin emas lattaning ustiga. Agar bundan oldin tahorat qilib, o'sha jarohatni ustiga yoki gipsni ustiga mas tortgan bo'lsa, so'ngra ehtiyoj bo'lmagandan olib tashlagan bo'lsa, u tahorati buzilgan bo'ladimi? Yo'q, tahorati buzilgan bo'lmaydi. Balki o'sha jarohat turgan joyini yuvib qo'yadi. So'ng namoz o'qiyveradi. Chunki u tahorati komil bo'lgan edi oldingi marta. Xo'p, endi sallaga, do'ppiga yoki boshi bilan kiyiladigan kiyimlar bo'ladi. O'shanga qo'lqoplarga mas tortsa bo'ladimi? Yo'q, mumkin emas. Bizning masalamizda sallalarga mas tortishlik mumkin emas. Xo'p, endi hayz bilan nifos va istihozalarga keldik. Hayz degani u nima? Hayz Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomning qizlariga yozib qo'ygan bir hukmi. Ularni qizlarni bachadonidan qon keladi. Va ko'p ayollar o'sha albatta bachadoni har oyda ko'p ayollarning bachadonidan qon keladi. Mana shu oqqan qonni hayz deyiladi. Uning teskarisi poklanish deyiladi. Xo'p, endi o'sha hayz va nifoslarda ham shariatda hukmlari bormi? Ha, ularning hukmlari bor. Fiqh kitoblarida bu haqida zikr qilingan. Ayol hayz ko'rsa, endi qaysi hukm bog'lanadi? Hayz ko'rib qolsa nima qilish kerak? Ayol kishi hayz ko'rganda 5 ta narsani qilishlik mumkin emas. Birinchisi namoz o'qishlik mumkin emas. Yoki ikkinchisi roza tutishlik ham mumkin emas. Namoz, roza mumkin emas hayz paytida. Farz ham mumkin emas, nafil ham mumkin emas. Ikkinchisi masjidga kirishlik mumkin emas. Ka'bani tavof qilish ham mumkin emas junub bo'lgan yoki hayz ko'rgan ayolga. Uchinchisi Qur'onni o'qishlik mumkin emas. To'rtinchisi
Kur'an'da okuyorken de mushafta Kur'an'da kolu yağlı okuşluyum mümkün mümkünmez. Ya Kabe'nin tuhaf oluşan mümkünmez. Yani Kur'an hayız halatta ya cünüb halatta Kur'an'ı yaddan okuşan mümkünmez. Kol yağlı okuşan mümkünmez. Ve yine o şey hayız beytte ayağlıya iri yakınlık kılışan mümkünmez. Hop saval, eğer hayız görgen ayol paklansa, onge işte namazın, ruzayın, kazasını oku de buyurladı mı? Yok, asla namazını kazası okulmaydı hayızlı peyde. Çünkü o peyde ayolun bütün de gerdenden sakıt olgen yedi namaz. Ama Ramazan olsa onu kazasını tutuşlu kere paklanan vaxtı. Nemege? Çünkü Ramazan yılda bir mertte gene keledi. O namaz daim keledigenlerse düşen için namazını kazasını okumaydı, rüzanı kazasını tutup verir. Hayızını malum müddeti var mı? Köplik az diyecekten. Kanca hayız köp, hayız hesablanır da kancası az. Ha, hayızın en azı 3 keçeyi kündüz. Yani bir dayol hayız gördü, hayızı 3 keçeyi kündüzüye yetip varmayan olsa demek bu hayız emez, bu bir buzuk kan değil. Hayızını en köpü ise 10 keçeyi kündüz bularken. Yani en azı 3 gün, en köpü 10 gün. Hop, endi hayız görgen ayol kuradigan konunun has bir rengi var mı? Yani hayız konunun rengi kanaka boladı. Hayız görgen ayol öşe hayız günlerinde nimme narsani körse sarıq mı, kızıl mı, yoki bir ciger renk mi, kanaka bir narsa çıksa uyum hayızdan boladı. Ta taza pakıza suyunu körgünce. Demek hayız görüp durgan peytte qoni qanaqa kelsa, oqmi, qizilmi, ko'kmi, baribir hayz kunlarimi, demak hayz hisoblanaveradi. Keyin hayz qon to'xtagandan keyin ayollarda shunday bir oppoq suv kelar ekan, tiniq suv, demak bu poklanding degan ma'noni bildiradi. Idan qata adamul haid waraatil bayadul xolis mata yajozot va. Deylikki bir odam, bir ayolning hayzi to'xtadi va oppoq suvni ham ko'rdi. Shunda ayoli bilan er yaqinlashsa bo'ladimi? Agar hayz qoni 10 kundan ozda to'xtagan bo'lsa, to u ayol yuvinmasa eri bilan yaqinlashishi joiz emas. Va yoki bir komil namoz vaqti o'tadigan darajada o'tmasa, u eri bilan yotishi mumkin emas. Nimaga komil namoz vaqti o'tguncha deyapti? Chunki u 10 kundan ozmi yana kelib qolish xavfi bor. Shuning uchun 10 kunni ichida deb aytilyapti. Ammo 10 kunda agar qoni to'xtaydigan bo'lsa, yuvinmasdan, ya'ni hali qoni to'xtadi, keyin hali ayol yuvinmasdan eri qo'shiladigan bo'lsa, u joiz. 10 kundan keyin qo'shilgan bo'lsa joiz. Keyin yuvinib olaveradi. Ikkita qonning o'rtasida ba'zida poklik keladi. Shu ham hayz hukmida bo'ladimi yo tahorat hukmida bo'ladimi? Yana bir ayol hayz ko'rdi. 3 gün, 2 gün hayız gördü. Keyin taza bo'lib ketdi. Keyin bir gün ötüp yine hayız bo'lib qoldi. Yoki 2 gün ötüp. Şu an hayız deyiladi mi? Ha, hayız deyiladi. Ta 10 günge yetkince. 10 günge yetedigen bo'lsa şuna qolat. Unda nima bo'ladi? İstihaza deyiladi. Agar şu 10 gün içinde hayız tugasa, yeri bilen yuvinmasdan qo'shilishi joiz. Ve iki qonning o'rtasida keladigan poklik ham hayz hukmida bo'ladi deb aytdigan. Hayz modomiga hayz muddati ekan, hayz muddatida bo'ladi. Hal li tuhri muddatu min hayzul aqall va aksar. Endi bildiki hayzning eng ozi 3 kun ekan, eng ko'pi 10 kun ekan. Endi poklikning ham shunda eng ozi qancha, eng ko'pi qancha? Bir ayol hayzning eng ozi, ya'ni hayzdan keyingi o'rtadagi poklikning eng ozi 15 kun. Ya'ni ma'nosi bir ayolning hayzi 10 kunda to'xtab qoldi, 10 kunga yetmasdan. So'ngra 15 kun o'tmasdan yana hayz ko'rini, qonini ko'radigan bo'lsa, bu hayz hisoblanmaydi. Chunki bu o'sha hayz bilan nima poklikning o'rtasini bo'lib turgan vaqt deyiladi. Endi poklikning ozi 15 kun ekan. Ko'pi qancha bo'ladi?
Küpünün salağı yok. Çünkü bazı bir ayollar hayzan kaladı. Şu bilen umurbatı hayzan kurmaydı. Nifasga geldik. Nifas ne mi? Nifas öşe ayollarını farzan tutkandan giyin, bacadandan geledeyen kanlı nifas deyiladı. Nifasının müddeti kança boladı? 40 gün. Ha? Demek 40 gün geçe ayol kişi nifasta boladı. Ağzı için ağzının çekelesi yok. Çünkü bazı bir ayollar 10 gün diyen kanı tohtar, namazı başlayıp gidiyorlardı. Aham ayol her hal. Hop, nifasla taalluqlı kanaka hükümler var. Onun hükmü, nifas görgen ayolun hükmü, huddu hayz görgen ayolun hükmüge okşar. Namaz okuşu mümkünmez, roza tutuşu mümkünmez, iğri bile yatışı mümkünmez, mescide giriş, Kabe'ne tuhaf kılış, Kur'an okuşluklar mümkünmez. Kur'an'la uçlaşa mümkünmez. Fakat bir gılaf bulan, yok bir lata bulan, yok bir caynamaz, yok bir nerseler bulan, uçlayıp roge birse buladı. Ve nifastaki ayol hem rozanı, kazasını tutup verdi yok. Lekin namazını, kazasını okumaydı. Yani hayzlik beytti. Bir karından iki de bola tuğuldu deyilik. O ayolun nifası kaçandan başladı. Bir de bola tuğdu, yani bir saatten geçen bir de bola tuğdu. Yani birinci bola tuğulganda nifas hükmü ekirdi mi? Yok ki ikinci bola tuğulganda nifas hükmü ekirgen bola değil mi? Hmm. Abu Hanife, Abu Yusuf rahimahullah aitken ekenler ki birinci balası tuğuluşu bilen egzekli birinci tuğuluşu bilen nifas hükmü ekirgen bola dediler. Mabada saval, ayol kişinin karnı yarılsa da balanı çıkarılsa, o nifas görgen bola değil mi? Onge nifas hükümleri hem cari bola değil mi? Eğer bacanadan adeta yakın oku akkan olsa, bu ne bola de? Yani nifas bo'ladi. Yani odatda bir farzand ko'rganda qancha qon oqadi, o'shuncha qon oqsa, demak bu nifas bo'ladi. Bunga keyin nifas hukmlari bo'ladi, yurgiziladi. Agar bachadondan qon oqmasa, u xuddi jarohatlarga o'xshash bo'lib qoladi, deydilar. Yani chunki ba'zi ayollar tug'ib ham qon kelmasligi mumkin ekanda, bu nodir holat. Bunda keyin bu jarohat nengen kişinin hükmü de bu kadar verildi. Eğer bir ayol adette gidip farzand gördü, kan okmadı bacıda ondan. Onu işte bala görgenliği için nifas da hüküm versek buladı mı? He, kan okmadan bu seyem bu nifas hükmü de buladı. Ve onge yürünüş, röze tutuş ve işte kütmesinden namaz okuşluk vacip buladı verildi. Yani mesela kan çıkmasa hem nifas hesablanırken o, lakin namaz okuyor, taharat kılıyor. Hop. Ne deyilsiniz? Bir ayol balasını taşladı. Uyum nifas ekledi mi? Ha, eğer bir ayolda balası düşüp koyuyor olsa, onda balanın bazı bir hılkatları görünse, mesela kolu, ayağı deyilir, barmağı, tırnağı, saçları ve illem yatarlahu şey'un minel ağla. Başka ağzaları körülmedi, şu ağzaları körüngen bilse, o işte çakalak, ananın karnındaki çakalak, huddu bacadanla akadigen kanga okşar. Eğer üç geceyi gündüz davam etedigen bilse, ondan ki paklık bulan bilse, o hayz buladı. Bu mesela istihaza buladı. Nifaslı günlerdeki paklanışını hükmünü mü? İkide kan ortasındaki paklanış 40 günde olsa içinde muhem nifas buladı. Yani kan da bir ayol değilik ki bala tuğdu 10 gün kan geldi. Keyin tohtap kaldı. Kime namaz okuyordu yine kep kaldı. Yine tohtaydı. Tohtap o yana ki namaz devam ettiriyor ta 40 gün geçe. 40 günden keyin keledeyen kan da itibarı yok çünkü nifas tügeldi. Şimdi istihaza meselesine geçsek, istihaza ne meselesi? O bir neşte türleri var iken. Demek ki kan görseyi, lakin kuruyan kanı 3 günden az da tohtap koyan olsa istihaza deyildi. Yani bazı ayarlar bir gün kan koydu. Yakın olsa 2-3 saat tohtap kaldı. Bu hayız deyilmeydi, istihaza deyilirken. Hud düşünde adetten ziyade olup geçse, 10 günden ötüp geçse, bunlar hem istihaza deyip aydırlardı. Eğer kanını birinci merde kuruyan dediğim olsa, ve kurgan kanı çözülüp gitti de hatta 10 günden ötüp gitken olsa bu 10 günden hayzge de hesablanadı da ve aşığını istihaza deyip aydıladı.
Agar bu qon endi hayz ko'radigan ayolga davom etadigan bo'lsa, uning hayzi har kuni har oydan 10 kun deyiladi, qolgani istihoza bo'ladi. Ya'ni har kuni ayoldan qon oqib turadigan bo'lsa, 10 kunigacha hayz deyiladi, undan keyingisi istihoza deyiladi. Endi 4-chi savol, homilador ayol homilalik paytida hayz ko'rib qolsa-chi? Homilador ayolning farzand tug'adigan paytda hayz ko'rishligi ko'radigan bo'lsa, bu istihoza deb aytiladi. Chunki o'zi aslida homilador ayol hayz ko'rmaydi. Lekin mabodo ko'rib qolgan bo'lsa ham, buni hayz deyilmaydi, istihoza deyiladi. Agar bir ayolning istihozada ma'ruf odati bo'lsa va qon 40 kundan ziyoda bo'lsa va odatdan ziyoda bo'lgani nima bo'ladi? U ham istihozami? Ha, u ham istihoza bo'ladi. Yana ba'zi bir ayollar kasalligi sababli qoni davom etadigan. Shu 40 kungacha hayz, undan keyingisi istihoza deyiladi. Xo'p, bitta bolani tug'di. Tuqqandan keyin qon to'xtamadi, davom etdi. Hatto 40 kundan ham o'tib ketdi. Va buni hukmi nima bo'ladi? Demak, 40 kungachasini nifos deyiladi, o'tib ketganini istihoza deyiladi. Bir ayol homilasi tushib qoldi, lekin unda chaqaloqni biror a'zosi ko'rinmagan edi. Va yana shunday tushib qoldi va ulam mumkin jalu haydan uni hayz deb aytishligi mumkin bo'lmasa, bu istihoza hukmida bo'ladi. Xo'p, istihozalarning hukmi nima? İstihaza, hayızdan aşıca görüldüğün müddet, ya nifasdan aşıca görüldüğün müddet, ular pakize ayollar da hükmede buladı. Kur'an okuydu, mescide girdi, farz namazlar, nafil namazlar okuydu, yeri bilen koşuluşu mümkün. Lekin, eğer vaxt topmasa, kanı okup duradığın olsa, o ayol, özürlü ayol hükmede buladı. Her namazı taharat kıladı, hala gençe farz nafillerde okuydu ve namaz çıkıp geçiş bilen onun taharatı sınadı. Eğer mabada taharat kıladığım olsa ve onge taharat kıladığım olsa onge namaz okuşam, tavaf kılışam, Kur'an'ı uçlaşam mümkün oladı istihaza ayolga. Xo'p, endi özürlü kişiye geldik. Özürlü kişiler, yani doim qon oqadigan kişi, bazılar jarohatdan qon to'xtamaydi, bazı odamlar bor masalan sidigi to'xtamaydi, bazı odamlar bor masalan yil chiqib ketadi, ular nima qiladi? Ular har bitta namozga tahorat qiladilar va shu tahorat bilan xohlagancha farz nafillarni o'qiydilar va to o'sha vaqt namoz vaqti chiqmasa ularning tahorati chiqqan hisoblanmaydi. Bu tahorati doim sinadigan kishilar uchun. Agar o'sha uzrli odamni namoz vaqti chiqib ketadigan bo'lsa, o'z-o'zidan tahorati ham sinib qoladi. Agar o'sha vaqtni o'rtasida tahoratni sindiruvchi narsa paydo bo'lib qoldi, bu balolangan tahorat sindiruvchi emas, tahorat qiladimi? Masalan, bu odamning doim tahorati sinib turardi. Undan tashqari boshqa sabab bo'lib qolib, tahorati sinib qoldi. Endi bunda nima qiladi bu odam? Tahorati singan bo'ladi, ha, singan bo'ladi. Masalan, bitta odam deylikki, burni doim qonar edi. Tahoratdan keyin u burni qonamadi-da, o'zi tahoratga kirib bavul qilib chiqsa, tahorat qiladi, tahorati singan bo'ladi. Demak, masalan, uni uzrli odamlarning tahoratini hukmi boshqa, keyin undan boshqa tahoratlar bo'lsa, uni hukmi boshqa bo'ladi. Biz mana shu bilan najosatlarga kelibmiz, shu bilan tugatdik bugungi darsimizni. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.